Assalomu alaykum aziz akalar, opalar, ukalar, singillar, jiyanlar, sizni o'zim kanalimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Azizlarim, yaqinda o'zim kanalimda GIF konkursi, YouTube'dagi ilk GIF konkursimni boshlayapman deb e'lon qildim. Bu kunlarga ham oz qoldi. Yaqinda men o'zimni haqiqiy chin muxlislarimga dildan chiqarib, ajoyib sovg'a berishga harakat qilaman. Ha, aytgancha homiy bo'lish istagida yurganlarga, kimda kim YouTube kanalini 2000tadan 3000tagacha jonli obunachilar bilan to'ldirmoqchi bo'lsa, bemalol mana shu raqamlarga Telegram orqali yozsanglar bas, shartlarni o'zimiz tushuntiramiz. Joy juda ham kam qolgan, 5 ta yoki 10 ta joy qolgan. Shoshilamiz, tezroq yaqinda startni boshlaymiz.